Bir yigit ro'parasiga fahsh kelganda Allohdan qo'rqaman deb o'zini to'xsa. Xotirjam bo'ling. Hech kim ko'rmagan joyda gunohdan tiyildingizmi? Sizni xizmatingizni Alloh zoya qilmaydi. Alloh taolo hech kimga haqqini bermay qo'ymaydi. Bunaqa taqvo qilgan, bunaqa yoshlikda o'zini pokiza saqlagan yigit xor bo'lmaydi hayotda. Yusuf alayhissalom 18 yashar, 17 yashar yigit, qul vazirni ayoli qavat-qavat eshiklarni ustidan yopib, xonaga olib kirib, zinoga taklif qilganida. Ayol turibdi, o'zi taklif qilib turibdi, Yusuf alayhissalomdan faqat xohish kerak xolos. Rozi bo'lsa bo'ldi. Nima dedi? Ma'azalloh. Ma'azalloh, innahu robbi ahsana matvay. Alloh saqlasin dedi. Alloh saqlasin. Axir u dedi, ya'ni seni ering menga yaxshi joylar bergan hojam-ku dedi. Hech kim ko'rmasa-da odamlarni. Va hojasi bu narsani sir albatta saqlar edi. Ammo nima dedi Yusuf alayhissalom? Qarang, mana shu taqvosi uchun Alloh taolo qanday bir aziz ikrom qildi bu kishini. Bu o'tganlar bobida yana so'z davom etkizsak, qabristonga boringlar-da. O'qisiz ketganlarda, ya'ni kelib hali qabri turibdi, shu odam borligini eslatyapti qabri. Shu odamda bor ekanligini qabri eslatyapti. 20 yil burun olingan nonushtadagi video syomkani ko'ringda. 20 yil burun olingan nonushtadagi video syomkasini ko'ringda, nonushtaga kirib kelayotgan oqsoqol otalarimizni saning. Modam ketdi, mana odam ketdi, juda ko'p ketdi. Faqat siz bilan bizni nomimiz inson bo'lganligi uchun, unutuvchi bo'lganligimiz uchun hayolimizdan, yodimizdan ko'tarilib qoladi. Ular ham keldi, 60 yil, 70 yil yashadi, sinovdan o'tdi, o'tmadi, ketdi. Qilgan amallarini, mukofotini, samarasini, natijasini kutib yotishibdi. Qaysi surani suhbat qilyapmiz? Nima nimalarni gaplashdik? Dunyoni chiroyi sinov ekan. Boylik ham sinov ekan. Mana inson dunyoga imtihonga, sinovga kelgan ekan. Insonning tabiatida shahvatlar bor. Mayllar, xohish istaklar bor. Mana shu narsani borligi siz bilan bizni imtihonga ro'baro qiladi. Agar hech narsani xohlamaydigan odam bo'lsa, na moli dunyoga rag'bati yo'q. Na bir keng hovliga, na xotinga qiziqishi bor, na mashinaga qiziqadi. Hech narsani xohlamaydigan odam bo'lsa, bu odammi bu? Bu odam bo'lmaydi bu. Chunki Alloh taolo mana shu narsalarga bo'lgan hirsni, muhabbatni, xohishni, shahvatni bizni tabiatimizga joylagan. Bir odam aytsa, men hech narsani xohlamayman desa, aniq bilan yolg'onchi u. U o'z ko'rsatyapti. Qanday? Xotinaga ham qiziqmaysan. Moshinaga ham qiziqmaysan. Unaqa odam bo'lmaydi, birodarlar. Chunki Alloh taolo aytadi. Astagfirullah billah. Zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fidda wal khayl al musawwama wal an'am wal harth. Zalika mata'ul hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. So'zimizni dalili. Odamlarga musulmonlarga dedimi? Kofirlarga dedimi? Umuman odamlarga dedi. Odamlarga ayollar, bolalar, tuganmas oltin kumush boyliklar, qimmatbaho otlar, mashinalar degani. Chorava va ekin tikinlar kabi istak xohishlarga ko'ngil qo'yish chiroyli qilindi. Hamma xohlaydi. Hamma yaxshi ko'radi, hamma ko'ngil qo'yadi. Holbuki bu narsalar hayotda dunyoning o'tkinchi narsalaridir. Allohning huzurida esa eng go'zal qaytadigan joy jannat bordir. Kelishdik-a? Demak, hammamizning tabiatimizda shu narsaga mayl, xohish, shahvat bor. Albatta, bu shahvatlarni joylashlik Alloh taoloning bir hikmati uchun bo'ldi. Ayollarga bo'lgan rag'batimiz bor, Alloh ayollarni yaratdi. Mol-davlatga bo'lgan ishimizda muhabbat bor, uni paydo qildi.
chiroyli minolarga, markablarga, mashinalarga, otlarga bo'lgan ichimizda istak bor, Alloh taolo uni ham paydo qildi. Qarangda, masalanchi ot minmagan odam ham, otni farqiga bormagan odam ham rosa chiroyli otni ko'rsa, ajratadi. Imtihon. Modomiki insonning tabiatida, insonning tabiatida mana shu narsalarga rag'bat, xohish, mayl istay bor ekanmi? Demak, u doimiy imtihonda. Qarangda, ajoyibda shu shahvat, shu mayl istak siz bilan bizda biror bir lahzaga to'xtaydimi? Inson oldida ikkita ish turadi. Bittasini qilsa Alloh rozi bo'ladi, ikkinchisini qilsa norozi bo'ladi. Oddiy. Buni qilsang rozi bo'ladi Robbing, buni qilsang rozi bo'lmaydi Robbing. Ixtiyor seni qo'lingda. Inson bolasi mana shu dunyo ne'matlarining ichida, lazzatlarining ichida mubohlarini oldida ham turadi, haromlarni oldida ham. Alloh taolo mana shu dunyo ziynatlarini muboh ham deb belgiladi, harom deb ham belgiladi. Agar banda ruxsat berilgan muboh bo'lgan ne'matlarni olib, shukrini ado qilsa yuksaladi. Harom bo'lgan narsalardan to'xtab sabr qilsa yuksaladi. Mana shu ikkala holatda ham yuksaladi. Halol bo'lganidan oladi, shukrini keltiradi, ko'tariladi Alloh nazrida qadri. Harom bo'lganlardan o'zini tiyadi, yana manzilati Alloh taoloni daraja oldida ko'tariladi. Demak, mana shu shahvatlarda siz bilan bizni tabiatimizda bor bo'lishligi bizni jannatga olib boradigan yo'lga yetaklaydi. Ya'ni bu shahvatlar bo'lmasa, imtihon ham bo'lmasdi-da. Shahvat bor ekan, imtihon bor ekan. Imtihon bor ekan, o'tsa jannat bor, ammo o'tolmasa jahannam bor. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Alloh taolo siz bilan bizni ikrom qildi mana shu shahvatlarni tabiatimizga joylashligi bilan. Mana shu dunyoning hashamlari, ayollari, binolari, oltin kumushlarga bo'lgan muhabbatni qalbimizga joylashtirganligi nafsimizni poklash uchun bo'ldi. Agar imtihondan o'tsak, bir yigitki ham aqli ham bilegi kuch quvvatga to'lgan paytda, gunoh ma'siyat ro'parasiga kelgan paytda men Robbimdan qo'rqaman deb o'zini tiysa, bu qanday bir oliy maqom bo'ladi. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alloh taolo aytadi, odamlar iymon keltirdik deyishlari bilangina imtihon qilinmagan hollarida qo'yib qo'lishlarini o'yladilarmi? Ha nimasizlar? La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb qo'ysak bo'ldi, qutuldik deb o'ylaysizlarmi? Yo'q. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deganingizdan keyin har kuni imtihon bor. Har kuni ekzamen topshiramiz. Har lahzada. Sizni xolab turgan, shahvatingiz xolab turgan harom narsani oldida turishligi fitna. Xohlayapsiz shu narsani? Nafs xohlayapti, oldingizda turibdi. To'xtadingiz, fitnadan o'tdingiz. Imtihondan o'tdingiz. Wa amma man khafa maqama rabbih va naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Endi kim Parvardigorining huzurida turishdan qo'rqqan va nafsi havoyi xohishlardan qaytargan bo'lsa, u holda faqat jannatgina uning uchun joy bo'lar. Hiç kim ko'rmagan joyda ko'zingiz zinodan tiyayotganligingiz ixlosingizning belgisi. Muborak bo'lsin birodar. Hiç kim ko'rmayapti. Faxsh ko'rinish chiqdi. Shunday o'chirib qo'ya oladi televizorda. Muborak bo'lsin. Bu Allohdan qo'rqqanligingiz uchun. Haqiqatan Allohdan qo'rqar ekansiz. Harom bir yolg'on aralashgan yoki bir bor birodar oshishi harom moli kelib qoldi. Hiç kim bilmaydi. Oborib egasiga berayotganligingiz yoki undan voz kechayotganligingiz taqvodi belgisi. Chunki aytayapti Alloh taolo, kim Robbisini oldida qiyomatda turishdan qo'rqib o'zini nafsini tiysa. Nafs nima deydi bu yerda? Nima deydi nafs? Qilaver deydi. Kim ko'rib o'tiribdi deydi. Odamlardan qo'rqib, odamlardan uyalib gunohdan tiyilayotganlar yolg'iz qolganda o'zi biladi nima qilayotganligini.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler. İmam Daylami rivayet qilgan Hasanul-i Gayrihi hadis. Resulullah dediler. Utruku dünya li ahliha. Fe innehu men ahada minha fauqa ma yekfihi ahada min hatfihi ve huve la yeş'ur. Dikkat kılıyorlar. Dünyanı dedi Peygamberimiz. Özünü egelerge veriler. Özünü egelerge koyuyorlar. Dünya için yaşayanlarga topşırıp koyuyorlar. Bas albatta kim undan, dünyadan, özüge kifaya kıladiganıdan ortağını olgan bolsa, özüge kifaya kıladiganıdan aşçasını olgan bolsa, bilmegen halı da özünün ölümüden alıptı. Özünün halaketinden alıptı. Yetadiganıdan aşçası ki haris bol yaptı mı? Değil mi bu? Özünü halaketke taşlı yaptı şu insan. İbn Abbas raziyallahu anhudan rivayet kılınan hadis, İmam-ı Ahmet'in müsnedlerinden. Marra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi şatin meytetin. Künnede burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları bilen yolda ketip ararkenler ölüp çırıp sasıp geçen bir kozunu cüssasını görüştü. Yolda çekezge taşıp geçişken yegeler. Resulullah onu körüp ettiler. Vellezî nefsi biyedihi لَدُّنِيَا اَهْوَنُ عَلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ عَلَى اَهْلِهَا Canım koluda bolgan zotga kasam ki, bu ölük kozu. Özünü egelerge hor bolganıdan köre, dünya Allah Ta'ala'ya harrağ dedi. Kozu ölmeye durup kadri baradı. Kıymeti baradı. Egeleri ihtiyat kılaradı. Yaş görerdi, parvarış kılaradı. Ölgeniden keyin, haram ölgeniden keyin, egesi kançeli kadri bor. Zığırca kadri yok. Şun taşap geçişti. İnna cealna ma alal ardi zineten leha. Elbette biz yer üstteki bor narsani, unga zinet, bezek kılıp verdik. Güzel bağlar, haşamatli binalar, kımmat baha maşineler, güzel ayollar, şirin taomlar, mansablar, kürsüler, buradalar, dünya çırali, dünya cazibadar. Bir yigit roparasiga fahsh kelganda Allohdan qo'rqaman deb o'zini to'xsa. Xotirjam bo'ling. Hech kim ko'rmagan joyda gunohdan tiyildingizmi? Sizning xizmatingizni Alloh zoya qilmaydi. Alloh taolo hech kimga haqqini bermay qo'ymaydi. Bunaqa taqvo qilgan, bunaqa yoshlikda o'zini pokiza saqlagan yigit xor bo'lmaydi hayotda. Yusuf alayhissalom 18 yashar, 17 yashar yigit, qul vazirning ayoli qavat qavat eshiklarni ustidan yopib, xonaga olib kirib, zinoga taklif qilganida. Ayol turibdi, o'zi taklif qilib turibdi, Yusuf alayhissalomdan faqat xohish kerak xolos. Rozi bo'lsa bo'ldi. Nima dedi? Ma'azalloh. Ma'azalloh, innahu robbi ahsana matvay. Alloh saqlasin dedi. Alloh saqlasin. Axir u dedi, ya'ni seni ering menga yaxshi joylar bergan hojam-ku dedi. Hiç kim görmezse de adamlardı. Ve hacası buna sana sır elbette saklardı. Ama ne dedi Yusuf Aleyhisselam? Karayın, bana şu takvası için Allah Teala kendi bir aziz ikram kıldı bu kişinin. Kulliden Mısır'ını vazir makamı götürmedi mi? İki dünyada abroli, aziz mükerrem kımadı mı? Eğer şu günahki kul organları mı bulardı? Demek ki buradalar, yeryüzündeki hemen arsa yerine ziyneti. Bu çırağını yaratıştığından maksat, Allah da olasız bulan bizi imtihan kılıçdaki. Kim bu imtihandan ötse cennetke baradı. Kim imtihandan öte olmasından yıkılır.